AQŞ Xalqaro Taraqqiyot Agentligi Özbekistondagi energiya muvofiqlashtirish va dispetcherlik markaziga energetika sektorini boshqarish bo'yicha 1 million 400 ming AQŞ dollari qiymatidagi ilg'or asbob-uskunalar va dasturiy ta'minotni topshirdi. Marosimda dispetcherlarga mintaqada energiya rejimini saqlash bo'yicha ma'lumotlarni beruvchi zamonaviy texnologiyalar namoyish etildi. Ular Markaziy Osiyoning elektr energiyasi oqimini boshqarish hamda nazorat qilish qobiliyatini oshiradi. Qolaversa, tarmoq barqarorligini ta'minlaydi. Zamonaviy asbob-uskunalar USAID'ning mintaqaviy energetika loyihasi bo'lgan Power Central Asia orqali amalga oshiriladi. Ushbu 5 yillik loyihaning umumiy qiymati 39 million AQSh dollarini tashkil etadi. U energetika sektori faoliyatini yaxshilashga, toza energiyani rivojlantirishga, mintaqaviy aloqalar va transchegaraviy energiya savdosini kengaytirishga yordam beradi. Bu orqali energiya xavfsizligi hamda barqarorligi oshadi. Ushbu loyiha doirasida USAID toza energiya ishlab chiqarish uchun 2 milliard 200 ming AQSh dollari ajratdi va shu kungacha Markaziy Osiyo bo'ylab 2241 megavatt toza energiya quvvatini o'rnatishga o'z hissasini qo'shdi. AQSh elchisi Xenik o'z nutqida bu sohada O'zbekistonning muhim rolini alohida ta'kidladi. O'zbekiston markaziy geografik joylashuvi, boy energiya resurslari va asosiy infratuzilmasi tufayli mintaqada muhim rol o'ynaydi. Markaziy Osiyoning energetika tizimi kengayib, yanada murakkablashib borar ekan, energetika sohasini rivojlantirish uchun innovatsion yechimlar zarurdir. Biz birgalikda qayta tiklanuvchi energiya manbalari tizimiga o'tishning murakkab muammolariga javob berish uchun barqaror kelajak uchun poydevor qurmoqdamiz. Energiya muvofiqlashtirish va dispetcherlik markazi direktori havo sovishi bilan tez-tez kuzatiluvchi muammolarga ham to'xtalib o'tdi. Liniya o'tishi bu tabiiy hol. Ya'ni yashin uradimi liniyaga yoki bir narsa uradimi? Liniya o'chadi, unga yarasha bizda tulli himoyalar bor. Vaqtida aniqlaydi, vaqtida uni lokalizatsiya qilib o'chiradi. Sistemani ishiga bu salbiy ta'sir qilmasligi kerak. Qilmasligi uchun bizga oldindan o'shaqa hisob-kitoblarni bajarib, o'shanga tayyor bo'lishimiz kerak. Agar rejimni hech qanaqa nima deydi, o'ta yuklanish bilan olib bormasak, normalni olib boradigan bo'lsak, unda unaqa holatlar bo'lmaydi. To'g'ri, men bu qattiq sovuqlar bo'lganda, qattiq sovuq bo'lganda bilasizlar, o'chirishlar ko'payibdi. Uning sababi nimada? Bunun sababi bizning elektr stansiyalarimizda quvvat yetmay qoladi, chunki stansiya asosan bizga issiqlik elektr stansiyalari ishlash uchun gaz kerak. Gaz fizika qonunlari bo'yicha qattiq sovuqda davleniya tushib ketadi. To o'sha davleniya to'g'rilaguncha unga odatda 4 kundan 1 haftagacha vaqt ketadi. O'sha paytda bizda muammolar bo'ladi.